G'oliblik qonuniyatlari. 2-qonun. O'qish o'sish demakdir. Hindularning asotirlariga ko'ra, dastlab chig'anoq yaratilgan va u dengiz tubiga tashlangan. U chig'anog'ini ochib, bir oz dengiz suvidan xoplaganda, yana yopib, shu tarzda zerikarli hayot kechirgan. So'ng burgut yaratilgan. U cheksiz fazoda uchish imkoniga ega bo'lsa-da, tirikchilik uchun o'ziga o'lja, yemish izlashga majbur edi. Bundan tashqari, yangi polaponlari paydo bo'lgach, mashaqqati 2 hissa oshgan. O'z kelajagini bilgan holda burgut mamnuniyat bilan taqdirga rozi bo'lgan. Nihoyat, inson yaratilgan. Unga xohlasa chig'anoq kabi, xohlasa burgut singari yashashga izin berildi. Hamisha o'qib o'sish lozim. Bu bizning asosiy shiorimiz bo'lsin. Yuqoridagi masalnoma hikmatda biz uchun 2 xil yashash tarzidan birini tanlash imkoniyati berildi. Chig'anoq inson siymosida aks ettirilib, bepoyon ummon qarida o'z chegaralarini kengaytirish imkonini boy berayotganini, ya'ni bir xoblam dengiz suvi bilan kifoyalanishga kinoya qilinmoqda. U umr bo'yi shu bir xil mashg'ulot bilan shug'ullanib yashaydi xolos. Mashhur biznes filosofi Napoleon Hill shunday yozadi. Ba'zi kishilar haddan tashqari ko'p ovqat yeganlari tufayli bu dunyoni barvaqt tark etishadi. Boshqasi esa me'yorsiz ichkilik oqibatida halok bo'ladi. Uchinchisi, mohiyatan unga bundan boshqa chora qolmagani kabi bekorchilik sababli hayot bilan xayrlashishadi. Binobarin, kimki o'ziga burgut hayotini tatbiq etaman desa, bu oson yo'l emas. Demak, bu yo'ldan yurish va shodon yashash imkoniyati o'qish va kamolot sari intilishdir. Biz qanchalik ko'p bilib borsak, shunchalik kuch-quvvatimiz, bo'ybastimiz o'sib boradi. Bilish bizga muammolarsiz erkin yashash imkonini beradi. Hayotda ro'y berishi mumkin bo'lgan qiyinchilik va musibatlarni ham navbatdagi o'qish saboqning davomi deb qabul etishga tayyor turishimiz kerak. O'qish, o'rganish, o'sish falsafasi 4 qismdan iboratdir. Birinchisi, o'sish qonimizdagi tiriklik belgisi. Biz tirik va o'likni qanday farqlaymiz? Nimaiki o'sar ekan, u tiriklikdan nishondir. Tirik marjon, korallar, aynan toshga aylanguncha yashovchi jonivordir. Haqiqiy marjon toshga aylanganidan so'ng o'lik jismdan boshqa narsa emas. Ya'ni o'sish va rivojlanish mutlaqo to'xtamaydi. Demak, o'sish, rivojlanish bor ekan, bu hayotning o'ziga xosligidan belgidir. Bu yerda gap faqat o'sish haqida emas, o'ziga xos rivojlanish, bosqich, evolyutsiya to'g'risida ham gap ketyapti. Bularning barchasi bir maqsad sari yo'naltirilgan rivojlanish va yashash qobiliyatini shakllantirishga qaratilgandir. Ikkinchisi, o'qish, o'rganish, o'sish inson ehtiyojidir. Biz bolalar xatti-harakatini kuzatar ekanmiz, tabiatimizda umr bo'yi o'qish, o'rganish va o'sishga ehtiyoj katta ekanligini his qilamiz. Kichkintoylar muttasil ravishda nima bilandir mashg'ul bo'ladi. Harakatlarida nimalarnidir o'rganib, odatlanib boradi. Ular har qanday sarguzasht yoki tavakkalchilikka tayyor turishadi. Ular o'zlarining bu qiziqishlari, harakatlari bilan kattalarga oz muncha tashvish keltirishmasa-da, bir narsa hayron qoldirarli darajadadir. Ular buncha kuch-quvvatni qayerdan olisharkin? Zero, insonlar ham o'z ehtiyojlarini qondirish yo'lida aniq harakat qilishar ekan, o'zlarida qo'shimcha tarzda energiya paydo bo'layotganini sezib turishadi. Siz hech narsa bilan shug'ullanmayotgan, qiziqmayotgan, o'qimayotgan o'smirlarni bir kuzatib ko'ring. Garchand ular vaqtlarini qiziqarliroq o'tkazishni o'ylasalar-da, yuzlaridagi o'ziga yarashmagan ma'yuslikdan hayron bo'lasiz. Buning yagona sababi o'qish va o'sishdan to'xtab qolishganidir. E'tibor bering. O'sish deganda faqat bo'y cho'zilishini nazarda tutmang. O'sish bu ham ma'naviy, ham jismoniy rivojlanish. Aql va tajriba, bilimning takomillashuvini ham anglatadi. Shu nuqtai nazardan e'tibor bersak, o'qish, o'sish, o'rganishdan to'xtasak, hayotimiz ma'nosiz va bo'shliqdan iborat bo'lib qoladi. Qondirilmagan talab va ehtiyojlarimiz bizning kuch-quvvatimizni, aql-idrokimizni, matonatimizni tortib oladi va o'zimizni qulatadi.
Uchinchisi, har qanday din insonni baxtli bo'lishga da'vat etadi. Men dunyodagi barcha dinlarni nazarda tutar ekanman. Ulardagi bosh g'oya ezgu niyat bilan yashash, mehr-muhabbat, ahl, qon qarindoshlik ruhida hayot kechirishga da'vat etishdan iborat. Yaxshilik va yomonlik uchun kelajakda insonni nimalar kutishi qayta-qayta ta'kidlanadi. Biron bir din qanday bo'lsang, shundayligingcha qol degan turg'un ma'lumotni targ'ib qilmaydi. 4-chisi, har qanday iqtisodiy tizim va uyushma faoliyatsiz bo'lishi mumkin emas. Har qanday uyushma, kompaniya rivojlanish ham, mavqei pastlashi ham mumkin. Ular raqobatdoshlari bilan olib borilayotgan kurashda ma'lum bir darajani, ya'ni butunlay sinib, ado bo'lmaslik o'lchamini ushlab turishga intiladilar. Har qanday ishbilarmon muassasa egasi eng avvalo o'qishi, o'rganishi, o'sishi shart. Ishlab chiqarish, umuman har qanday faoliyat bilimsizlik asosida qurilgan bo'lsa, hay barakallachilik ta'sirida inqirozga yo'l qo'yishi aniqdir. Ha, bunday harakat oqibati xatarligini emas, balki halokatli hamdir. Edward Deming sifat tushunchasiga shunday ta'rif bergan ekan. Sifat qandaydir andozani barqaror belgilab beruvchi narsa emas. Faol va rivojlanib boruvchi jarayon esa taraqqiyot alomati bo'la oladi. Siz hayot qonunlariga, rivojlanish bosqichlariga rioya qilmasdan muvaffaqiyat qozonaman desangiz yanglishasiz. O'z manfaatlaringizdan kelib chiqib, iqtisodiy bir butunlikka erishishning yo'li o'qish va o'sish bilan bog'liq. Darvoqa, hayotning ma'nosi ham shu. Hech qanday mo'jiza yoki sehrli dori tufayli ko'zlagan marramizni zabt eta olmaymiz. Faqat o'qish, o'rganish va o'sishgina bizni niyatimizga yetkazadi. Doimiy ravishda qaror qabul qilishga to'g'ri keladigan holatlar. Turmushda shunday murakkab holatlar ro'y berib turadiki, ba'zan bir bor qabul qilingan qaroringni mustahkamlash uchun ko'p kuch sarf etishga, qo'shimcha chora-tadbirlar belgilashga to'g'ri keladi. Bularning barchasi aylanib kelib yana ko'p o'qishingizni, o'rganishingizni va o'sishingizni taqozo etadi. Kerakli kishilar bilan uchrashish, ishimizga daxldor bo'lgan seminar, kengashlarda qatnashish, zarur qo'llanma va yo'llanmalarni izlab topish, mutolaa qilishni talab etadi. Ikkita holat kishilarni izlanishdan to'xtatishi mumkin. Birinchisi shuki, ba'zilar endi bundan yaxshiroq natijaga erishib bo'lmaydi deb harakatni bas qilishadi. Ikkinchisi esa erishilgan daraja bilan qanoatlanib, loqaydlikka berilishadi. Odamzodni eng past darajaga tushirib yuboruvchi kuch loqaydlikdir. Biz doimiy harakatdagi o'qish, o'rganishdan chekinar ekanmiz, hayotdagi darajalarimiz o'z-o'zidan cho'ka boshlaydi. Hammadan dahshatlisi, ozgina mayda qadam tashlash ishni hech qachon ortga torta olmaydi degan xulosaga kelishdir. Qurbaqaga qo'yilgan qopqon. Idishdagi isiy boshlagan suvga qurbaqani tashlasangiz nima bo'ladi? Qurbaqa darhol idishdan sakrab chiqish uchun oyoqlarini juftlaydi. Bordi-yu ana shu qurbaqani idishdagi sovuq suvga solib, asta qizdira boshlasak, qurbaqa dastlab beparvo bo'ladi. Iliy boshlagan suv ham unga xavotirli tuyulmaydi. Oqibatda sho'rva bo'lganini ham bilmay qoladi. Bundan chiqarilgan hissa xulosa shuki, ko'pchilik sezilmas darajada tanazzul sari og'ib boradi. Yoki boshqa bir misol. Siz ertalab uyg'onib, qarzingiz 68 ming yevroga yetganini bilsangiz, kayfu koringiz o'chib ketadi. Shunday emasmi? Ammo bu qarz oz-ozdan paydo bo'lsa-chi? Ya'ni bugun 9 yevro, ertaga 14 yevro va hokazo. Bu holda sizda e'tibor susayadi, ahamiyat bermaysiz. Hayotda hamma narsa tomchilab ko'payadi. Ha, kunlardan bir kun shunday holat paydo bo'ladiki, qarzingiz sizni erkin nafas olishga qo'ymay bug'a boshlaydi. Sizning vazningiz tarozida tortib ko'rilganda birdaniga 30 kilo qo'shilganini bilsangiz, tashvishga tushib qolasiz. Ammo har kuni 1 kilodan qo'shilayotgan bo'lsa, beparvolik qilasiz. Bir oyda 30 kilo bo'lishni xayolingizga ham keltirmaysiz. Qurbaqani eslang. Holat bilan hisoblashing. U muttasil tomchilab turadi. Har qanday mayda chuydani hisoblaganimiz
bir kun kelib biz kutgan natijani berishi yoki ko'p narsadan judo qilishi mumkin. Betaraf holat yuz bermaydi. Yo bor yo yo'q bo'ladi. Shuning uchun ham doimo o'zingizga o'zingiz quyidagi savolni berib boring. Men qaysi yo'nalishda harakat qilyapman? Uzoq davom etadigan holatlar. Biz bugun olma yeymizmi yoki shokoladmi, yaxshi kitob o'qiymizmi yoki televizorda opera tomosha qilamizmi? 10 yevro iqtisod qilamizmi yoki xarajatmi? Farqi yo'q. Biroq siz 10 yildan so'ng bu farqni yaqqol tushunib yetasiz. Shokolad, opera, xarajatlar yog' bosib semirishingizga, narsalarga yuzaki qarashga qolaversa, qashshoqlikka olib kelishini his etasiz. Meva iste'mol qilib, yaxshi kitob o'qigan, tejamkorlikka ahamiyat bergan bo'lsangiz, bularning bari sizga salomatlik, bilim va moddiy farovonlik baxsh etadi. Hech kim doim ham dono qarorga kela olmaydi, ammo turmush biz qabul qilgan hamma qarorlarimizga o'zining odil bahosini albatta beradi. Loqaydlik esa eng yomon maslahatchi bo'lib qolaveradi. Bir ota xotirjam ishlashi uchun o'g'ilchasini nima bilandir band qilmoqchi bo'libdi. Shunda u jurnalda berilgan dunyo xaritasini yirtib, maydalab o'g'liga qaytadan joy-joyiga qo'yishini buyuribdi. Ma'lum vaqt o'tishgach, qarasa, o'g'li yirtilgan qog'oz xaritani joy-joyiga yopishtirib qo'yibdi. Ota o'z ko'zlariga ishonmabdi. Shunda o'g'li tushuntiribdi. Yirtilgan xaritaning orqasida bir kishining surati bor ekan. Suratni joy-joyiga qo'yib chiqish oson bo'lgani uchun xaritani tiklash jo'ngina bitibdi. Xullas, bu dunyo xaritasi avvalgi holatiga qaytibdi. O'qish, o'rganish va o'sish mana shunday vaziyatlarda bizni muammolardan xalos etadi. Kelajagimizni ta'minlaydi. O'g'il bilimdon, farosati bo'lgani uchun ham suratli tomondan osongina yirtilgan sahifani butunlay olgan. Ha, siz ham o'z bilimingiz tufayli muammoning orqa oldiga qarab kerakli yechimga kela olasiz. Bu bilan hamma ishimiz tartibga tushadi. Pat Riley, Los Angeles Lakers komandasiga rahbarlik qilgan Pat Riley Amerika basketboli tarixida eng ko'zga ko'ringan trener darajasida e'tirof etiladi. 1986-yilda komanda shunday noqulay vaziyatga tushib qolgandiki, endilikda bu jamoa o'yinchilarining g'alabaga bo'lgan umidlari sal bo'lmasa so'na yozdi. Ammo Pat Riley komandani ruhiy inqirozdan qutqara olgandi. U har bir o'yinchini o'z imkoniyatiga qaraganda o'yinda loaqal qo'shimcha 1% kuch g'ayrat sarflay olsa, muvaffaqiyatni ta'minlashi mumkin degandi. Chindan ham har bir o'yinchi 12 nafar ayni holatga ko'ra o'yindagi 5ta bosqichga qo'shimcha tarzda intilganda ham 60% ga samaraga erishish mumkin. Pat Riley esa biz 60 emas 10% o'sishga erisha olsak ham chempionlik unvonini zabt etishimizga kifoya qiladi deya ishontirdi. O'yinchilar o'z yetakchilarining ruhlantirishi evaziga haqiqatan ham g'alabaga erishib, 1986-yilda ham chempion bo'lishadi. Tasavvur qilingki, siz ham hayotning 5 bosqichida o'z iqtidoringizga nisbatan qo'shimcha 1% ga malakangizni oshirsangiz nima bo'ladi? Ya'ni, salomatlik, o'zga kishilar bilan hamkorlik qilish, moliya va umuman ishda qolaversa his-tuyg'ular borasida avvalgiga qaraganda 1% o'zimizdagi iqtidorni o'stirishga intilsak, yil davomida biz 60% ga samaraga erishgan bo'lamiz. O'z-o'zini qo'llash. Demak, ishonchingizning qay tarzda bo'lishi biz qabul qilgan qarorning qay darajada ekanligiga ham bog'liq. Shuningdek, kundalik turmush taqozosi va talablari, vaziyat, o'qiyotgan, eshitayotgan turli axborotlar oqimi va natijalar ham bizning faoliyatimizga, qabul qilgan azmu qarorlarimizga so'zsiz o'z ta'sirini o'tkazadi. Bu taassurotlar ham bizning faoliyatimizda ijobiy o'sishimizni ta'minlaydi. Yangi g'oyalar, yo'nalishlar, intilishlarning paydo bo'lishiga turtki bo'ladi. G'oliblar hamisha intiluvchan, ruhiy ko'tarinkilik tuyg'usi bilan yangi marralarga kuchlarini safarbar etadilar. Ular o'zlari uchun ibratli bo'lishga arziydigan, bilimdon, qat'iyatli insonlar bilan tanishishga,
O'shalar erishgan darajalarga yetishni orzu qiladilar. Ular o'zlari yuritayotgan faoliyat turi bo'yicha g'oliblarning fikru mulohazalarini eshitishni, maslahatini olishni, nimalar qilish lozimligini so'rashga orzumand bo'ladilar. Ular bu harakatlarda aslo maqtov, tabrikni emas, xolis beriladigan bahoni eshitishga shay turadilar. Maqtov hammaga ham yoqadi. Qachonki u samimiy, beg'araz bo'lsa. Aksincha, ishni mutlaqo chappasiga og'dirib yuborish ham mumkin. E'tibor bering. Teleshoularda savollarga to'la javob bera olmagan ishtirokchi keyingi davralarda qatnashmaydi. Hayotda ham aynan shunday. Bugungi talab va ehtiyojlar, tilaklar darajasini aniqlashdan ojiz kishilar ertangi kunda orqada qolishlari shubhasiz. Demak, siz hozirgi holatingizdan chiqish uchun izlanishingiz, samarali yechimni topish yo'l va tajribalarini qunt bilan o'rganishingiz lozim bo'ladi. Amaliy mashg'ulotlar. Siz har kuni o'z bilim va saviyangizni oshirish uchun quyidagi qoidalarga qat'iy amal qilaman deb o'zingizga va'da bering. Birinchisi, men har oyda kamida 2 foydali kitob o'qiyman. Vaqt kelganda keyinchalik haftasiga 2 o'qishga harakat qilaman. Ikkinchisi, men qanday mavzudagi yig'ilish seminarlarda qatnashish kerakligini belgilab olaman. Uchinchisi, men endilikda 2 kundalik tutaman. Ulardan birining nomi muvaffaqiyatlar kundaligi deb nomlanadi. Unda olgan saboqlarim, kuzatishlarim, ishda yo'l qo'ygan xatolarimni, iloji boricha uning sabablarini ham yozib boraman. Ikkinchi daftarni loyiha yoki g'oyalar kundaligi deb atayman. Unda olgan bilimlarim asosida menda paydo bo'layotgan yangi reja, qarorlar, loyihalarni yozib, uni amaliyotga aylantirishning aniq tadbirlarini belgilab boraman. Bu boradagi o'zgalar fikr mulohazalari, takliflarini taqqoslashga intilaman. 4-chisi, men o'zim uchun ibrat bo'ladigan ish faoliyatini o'rganishga arziydigan insonlardan 10 nafarining aniq ro'yxatini tuzaman. Ular bilan yaqindan tanishishga, o'rganishga harakat qilaman. 5-chisi, men yuqoridagi rejalarni sabot bilan bajarishga kirishgan holda qo'limdagi ushbu g'oliblik qonuniyatlari nomli kitobdan har kuni bir bobni e'tibor bilan mutolaa qilaman.